kontent berish oqibatida insonlar unga ishonadi. Maqsadli auditoriyaga, ya'ni ishonch doirasiga ega ekanligi. Ya'ni bloger reklamasida qisqa muddatda katta axborotga erishishingiz mumkin. Bloger reklamasining o'ziga yarasha ustunliklari, target reklamasining o'ziga yarasha afzalliklari mavjud. Narx jihatdan qimmatroq va bozorda raqobat juda ko'p bo'lgan paytda insonlar o'ylab qoladi. Misolda hafta kamida vaqt berishingiz kerak, kamida 4 kunlik bir hafta berishingiz kerak. Target reklamasini so'ng 1 kunlik tun katta natija qorishingiz qiyin. Katta axborot va katta promotor. Mana shu holatda bloger reklamasidan foydalanish tavsiya etiladi. Ushbu videoni oxirigacha ko'ring, millionlab pullaringizni saqlab qolishingiz mumkin. Target reklamadan foydalangan yaxshimi yoki influencer, ya'ni bloger reklamasidan foydalangan yaxshimi? Ushbu videoni oxirigacha ko'ring, millionlab pullaringizni saqlab qolishingiz mumkin. Bloger reklamasining o'ziga yarasha ustunliklari, target reklamasining o'ziga yarasha afzalliklari mavjud. Hozir sizlar bilan bloger reklamasining afzalliklari haqida gaplashamiz. Birinchisi bu maqsadli auditoriyaga, ya'ni ishonch doirasiga ega ekanligi. Ya'ni o'zining obunachilariga doimiy kontentlar, o'zining hayot tarzi va lifestyle kontent berish oqibatida insonlar unga ishonadi. Ya'ni qaysidir mahsulotni reklama qilib, xizmat turini aytgan paytda ular maqsad auditoriyasi bor va ularga ishonadi. Bloger reklamasidan qachon foydalanish kerak o'z aslida? Qachonki sizning mahsulotingiz nisbatan narx jihatdan qimmatroq va bozorda raqobat juda ko'p bo'lgan paytda insonlar o'ylab qoladi, bu mahsulot ham mancha narxda, bunisi ham xuddi shu narxda. Qaysi birini olsam yaxshi ekan degan o'y kelib qolgan paytda bloger reklamasi foydalanish tavsiya etiladi. Chunki insonlar ko'proq brendga misol ishonmaydigan bo'lsa, uni ortida kim o'ylab topgan, kim ishlab chiqargan, unchalik tushunchasi yo'q, bilmaydigan bo'lsa, qaysidir o'zini yaxshi ko'rgan, o'zini hurmat qilgan misol uchun, doim ko'rsatadigan bloger misol uchun reklama qiladigan bo'lsa, albatta o'sha inson aytganini qilib, shundan katta ehtimol bilan mahsulotga xizmatni sotib oladi. Mana shu holatda bloger reklamasidan foydalanish tavsiya etiladi. Bloger reklamasining yana bitta plus tarafi shunday iboratki, katta axborot va katta promotor. Ya'ni bloger reklamasida qisqa muddatda katta axborotga erishingiz mumkin. Masalan, uchun kattaroq ochilish marosimi, masalan, 1 kun yoki 2 kun qolgan bo'lsa, target reklamasini so'ng 1 kunlik tun katta natija qorishingiz qiyin. Katta summaga target yoqadigan bo'lsa, sizni katta pulingizni target olib qo'yishi mumkin. Suyistoma qorishi mumkin. Unga ko'proq, masalan, hafta kamida vaqt berishingiz kerak, kamida 4 kunlik bir hafta berishingiz kerak. Influencer bloger reklamasida esa bu qisqa muddatda reklamangizni, biznesingizni bir kunda ichida misol ko'plab insonlarga ko'rsatib, tanitib berishi mumkin. Endi sizlar bilan target reklamasi haqida gaplashamiz. Target reklamasining afzalliklari qanaqa? Qanaqa plus taraf, qanaqa minus taraflari bor? Shular bo'yicha gaplashamiz. Target reklamasining birinchi afzallik taraflari bu budjet tomonidan ancha ustunligi. Ya'ni influencer bloger reklamasidan kamida 5-10 barobar arzonroq. Ikkinchisi, siz atiga 1 dollarga ham, 10 dollarga ham, 100 dollarga ham reklama yoqishingiz mumkin. Albatta bu qaysi influencer bloger misol uchun 1 dollarga 10 dollarga reklama qilib bermaydi. Siz target misol beradigan bo'lsangiz, siz 1 dollar 10 dollar pulingiz bo'lsa, shu summaga ham reklama qilib, o'zingiz biznesingizni rivojlantirishingiz mumkin. 3-chi plus tarafi maqsadli auditoriyaga yo'naltirib olish. Ya'ni sizni biznesingiz yoki xizmat ko'rsatish ofisingiz qaysi hududda joylashgan? Masalan, Farg'onada. Sizga Farg'onada yashovchi 20 yoshdan yuqori bo'lgan ayollar yoki erkaklar kerak. Qiziqishlari, misol uchun avtomobilga qiziqadigan yoki qanaqadir bir salomatlikka oid qiziqadigan insonlar bo'ladigan bo'lsa, target juda ham foyda keltiradi va budjetingiz kamroq bo'lsa ham juda ham foydali. Va siz shu hududda yashovchi, istiqomat qiluvchi insonlarga o'zingiz targetlab, maxsus o'zingiz auditoriya yaratgan holatda shu auditoriyaga mo'ljallab target reklamangizni yo'naltirishingiz mumkin bo'ladi. Bloger reklamada oladigan bo'lsangiz, bloger reklamada misol uchun aniq bir hudud, aniq bir yosh chegarasi bunaqa narsa yo'q. Masalan, siz Farg'ona hududida qaysi blogerni reklama sotib oladigan bo'lsangiz, aynan Farg'onada emas, boshqa butun O'zbekiston bo'yicha ko'rsatib beradi. Xuddi televideniya ham misol uchun Zo'r TV'da reklamalagan bo'lsa, butun O'zbekiston bo'yicha ko'rsatib beradi va katta summa oladi bu. Shuning uchun target reklamasi o'z summangizga yarasha kerakli hududda, kerakli joyda, kerakli insonlarga ko'rsatib berish uchun yaxshi hamyonbop instrument hisoblanadi. Oddiy qilib aytadigan bo'lsak, ya'ni 1 so'm tiksangiz, targetga kamida 10 so'm qaytarib olish uchun mumkin bo'lgan eng samarali budjetli instrument desa bo'ladi. Yana targetda yana bir targetni ustun jihatlaridan shunday iboratki, retarget funksiyasi. Ya'ni sizning sahifangizga kirgan, saytingizga kirgan, like bosgan, videolaringizni ko'rgan insonlarga qaytadan target reklamasini yo'naltirishingiz mumkin bo'ladi. Bu orqali sizda albatta mahsulotingiz qimmatroq bo'ladigan bo'lsa, qimmat mahsulotlarni o'rtada odatda mijozlar bitta ko'rish bilan sotib olmaydi. Uni u ko'radi, o'rganadi, tahlil qiladi, solishtiradi. Siz qaysidir reklamangizda uni muammosiga yechim bermagan bo'lishingiz mumkin. Retarget funksiyasi esa xuddi shu insonni ko'rgan, reklamangizni ko'rgan, videoyingizni yoqtirgan yoki saytingizga kirib, prosta nomer qoldirmay chiqib ketgan.
va boshqatdan siz reklama roliklaringizni mijozlarda o'rganib, ehtiyojlardan kelib chiqqan holatda boshqa kreativ ishlab chiqib, xuddi shu insonga yana boshqatdan reklama yoqadigan bo'lsangiz, u insonni yana sotib olish ehtimoli yuqori. Chunki siz uni miyasida bir marta aylanmayapsiz. Kamida 2-3 marta bir reklamangizni ko'rgan bo'lsa, sizning sotib olish ehtimolligi juda yuqori bo'ladi. Kichik va o'rta biznes egasi bo'lasizmi? Bu holatda sizga blogerga misol uchun katta summa ajratishga mablag'ingiz bo'lmasa, performance marketing, Instagram va Facebookda target reklama tavsiya etiladi. Agar biznesingiz kattaroq, budjet normal bo'lgan bo'lsa, ham target, ham influencer blogerdan foydalanish tavsiya etiladi. Yana bir ajoyib usul o'rgatib ketaman. Bunda shaxsan o'zimiz ko'p loyihalarda ishlatib turganmiz. Shunday iboratki, bu ya'ni bu qanaqa? Siz qaysidir blogerdan o'rtacha reklama xato olmoqchi bo'lsangiz, o'rtacha narxi 1,000-1,500 dollar. Buni o'zingiz bilasizlar. Va maksimum 5,000-7,000 dollargacha reklama blogerlar bor misol uchun reklamasi. Uni siz bittada sotib olishingiz qiyin bo'ladi. Ya'ni stories misol uchun o'rtacha 500 dollar, post qo'yish narxi 1,500-2,000 dollarlik blogerlarimiz bor, buni bilasizlar. Bizda misol uchun buncha budjet yo'q. Lekin siz blogerga adminiga chiqib, bizga misol uchun reels ham kerak emas, post ham, stories ham qo'yish kerak emas. Biz o'zimiz maxsus ssenariyimiz bor. Shu ssenariy bo'yicha reklama rolik olib bersangiz bo'ldi. Siz o'rtacha misol uchun 200-300 dollarga ko'ndirsangiz bo'ladi. O'sha rolikni olib, o'zingiz sahifangizga qo'yib, qolgan summaga misol uchun masalan 2000 dollarga reels qo'yib beraman degan bo'lsa, siz o'sha insonni o'z ssenariyasi bo'yicha reelsga tushirdingiz, misol uchun 400 dollarga tushib berdi. Va sizda hozir 1600 dollar summa turibdi. Xuddi o'sha tushib berdi, lekin maqsadli auditoriyasi misol uchun Instagram qo'ymadi. Siz o'zingizni Instagramingizga qo'yib, 1600 dollarga polni target yoqsangiz, undan-da ko'proq natija ko'rishingiz, ommaga misol uchun targ'ib qilishingiz mumkin bo'ladi. Dollar men ma'lum tarzda aytyapman. Bu hamma blogerlarda har xil. Bo'lsa siz gaplashishingiz mumkin 100 dollarga gaplashib, bitta blogerni faysizdan foydalangan holatda xizmatingiz yoki biznesingizni mahsulotingizni reklama qilib, ommaga misol uchun targ'ib qilishingiz mumkin bo'ladi. Shunaqa gap do'stlar, videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Bundan-da foydali videolar joylab borishga harakat qilamiz.